Assalomu alaykum, qadrli yurtdoshlar, vatandoshlar, tinchmisizlar, omonmisizlar, sog'liqlaringiz yaxshimi? Bugun O'rtaq Maydon Karvak Oq Maydon prezda. Oq Maydondan kiraverish prezda. Tez yurar poyezd birinchi o'tishi. Xiva Toshkent tez yurar poyezdi. Mashalloh, birinchi marta o'tayotir. Alloh barakali qilsin barchalarimizni. Mana ichida odamlar bor. Ya'ni butun mutasaddilar. Yana orqadagi vagonlar уже пустой ekan. Oldinda tekshiruvchilar, ya'ni mutasaddilar ko'rib, xudo xohlasa, chiroyli qilib sinovdan o'tkazyaptilar. Texnik sinov deb yozib qo'yibdi. Birinchi o'tishi, o'rtoqlar. Alloh barakali qilsin barchalarimizni, bir nima deydi, uzoqimiz yaqin qilishligini nasib etsin. Duo qilib qo'yinglar. Shu bilan ko'p yillar bizlar O'zbekiston xalqimizga xizmat ko'rsatsin. Bizlar Xorazm xalqi uchun.